Rasululloh alayhissalom shunaqangi odam bo'lganlarki, qiynalgan odamni ko'rib, uni yordam so'rashini kutmaganlar Rasululloh alayhissalom. Umuman kutmaganlar. Vaholanki bugun biz ummat mavludda tikka turib olib likillaydigan ummat so'rasa ham yordam bermayapmiz bugun. Mana ummatning ahvoli. Ha, bunday ummat xor bo'lmay kim xor bo'lsin? Bunday ummat xor bo'lmay kim xor bo'lsin? Lo'pimizga kelib yordam so'rasa bermayapmiz. Nechta jigari kasallar o'lib ketyapti. Qonni ishib, kindiga otilib ketay deyapti. Suv to'planar ekan jigari kasal bo'lsa. 40 ming, 42 ming, 45 ming dollar pul kerak. Uni 40 dollar puli yo'q. Yo'q, bizmi 40 tamiz, berolmaymiz ming dollardan. O'zi bitta qishki ustivosh нормальный kiyinaman, siz 1000 dollar yetmaydi. Yetmaydi 1000 dollar qishki ustivoshga. Sal bir tuzukroq kiyinaman degan odamga. U o'lib ketaversinmi bu? Shuning uchun musulmon qandoq bo'lish kerak desa, musulmon inson har qanday vaziyatda o'sha shaxsni o'rniga o'zini qo'yib ko'rsin.